hayitga Napoleon pishiraman deb o'lib tirilib xamir qorib, o'xshamasa tepasida siqilib ham o'tirar ekanman. Xamir qormasdan, yoymasdan, oshxonada 8 soatlab qolib ketmasdan shunaqa kichkina qilib pishirsa ham bo'lar ekan-ku. Napoleonim uchun kerak bo'ladigan kartoshka, piyoz, yog', un, guruchlarni hammasini onlayn tarzda Korzinka.go ilovasi orqali dastavka qilib uyimgacha olib keltirib oldim. Qiynalib o'tirmasdan malini shunaqa tayyor xamir turishsiz qatlama xamirlarni zakaz qilgan edim. O'rtacha qalinlikda yoyib 2 sm lentalarni kesib, cho'michga falgani yaxshilab o'rab, xuddi shunaqa mozaika qilib turbuchkali yasab chiqdim. Va 182 gradusga tillarang bo'lib pishguncha duxovkaga yubordim. Orada qaymoqli kremni ham osongina tayyorlab oldim. Qaymoq, moloko va mikser solib yaxshilab aralashtiramiz. Pishgan turbuchkalarimizni orasiga mazali qaymoqli kremimizdan to'ldirib solib, o'xshamagan yoki ortiqcha xamirlarni qo'limizda yaxshilab ezib maydalab, mini napoleonchalarimizni shu urvolaga belab dasturxonga tortsak, dunyodagi eng mazali, oson, kamxarj va barakali napoleonlarimiz tayyor. Sizlar ham hayitda qiynalib o'tirmasdan xuddi shu retsept asosida tayyorlab ko'ringlar. Mazasi og'izda eriydigan bo'lib, juda ham zo'r chiqadi.